iPhone'lar uchun eng yaxshi tekin VPN. iPhone uchun eng yaxshi VPNlardan bittasi mana shu TunnelBear degan nima bo'ladi, mana shu VPN. Bu VPN pulli nimasi ham bor, versiyasi ham bor, tekin versiyasi ham bor. Bu tekini. Ya'ni bu yerda обновление qilib 10 gigabayt berasiz. 10 gigabayt ancha munchaga yetadi. Agar tugab qolsa ham, shunday pochtangizni shunday o'zgartirib olsangiz, yana 10 gigabayt olasiz. Bosasiz, bo'ldi. Сразу VPN ishlaydi. Ya'ni hech qanaqa reklama, bir narsalar kerak emas. Mana, VPN chiqib keldi уже. VPN ulanib bo'ldi. Keyin bu yerda funksiyalari bor, har xil o'zini funksiyalari. Xohlasangiz, premium sotib olsangiz bo'ladi, безлимитный nimalari bo'ladi. Bu tekin nimasi ham zo'r ishlaydi. Qolgan boshqa VPNlarga qaraganda ancha yaxshi va tez.